alaykum yana bir bor. Assalomu alaykum. Otajonlarimiz, xonajonlarimiz, hammanglar xush kelibsizlar. Hurmatli ustozlar, assalomu alaykum. Qadrdonlar, yor do'st, ayollar, qiz xonandalar, hammanglar xush kelibsizlar. Hozir endi bu yerda o'tirgan yigitlarimiz kutib o'tirgan mavzuda gaplashmoqchiman. Faqat undan oldin bitta sizlarga savol. Barsachilar kelganmi bugun? Ha, umringlar. Gap yo'q. Oldingi yilda kurishga ham bitmadinglar. Baqirasizlar. Realchilar. Bilmayapti, bitta pela aytmasanglar kelasizlar. Men har doim aytaman konsertlarda, voy baraka topkunlar, qo'yinglar. To'rtta non ko'tarib kelmaydi baribir ular. Mana piyolam ish qidirib keldi yaqinda Toshkentga. O'zimizni bolalarga qo'llab-quvvatlab yurish kerak, umid qilib yurish kerak, chiqib qolar bir kuni. Men yaqinda statistikani o'qidim. Chiroyli qilib yozib qo'yishdi. Bizani bolalar kerak bo'lsa Braziliyani ham yutarkan. Futbol rivojlanyapti. Ko'ryapsizlar mana UzReport kanallarida hammamiz kutgan o'sha chiroyli-chiroyli futbollar namoyish qilishyapti. Sharhlovchilar mana chiroyli sharhlashyapti. Alisher Uzoqov o'tiribdilar mana. O'zlari Arsenalga balet qilsalar ham, Real bilan Barsa o'ynaganda shunaqa sharhlaydilar. Choyxonadagi bolalar baraka topsin mana bo'lar ekan deyapti bolalar. Hamma maqtayapti shu bolani. Zo'r inson. Lekin men unaqali stadionlarga borib qoyilatib qo'ymaganman. Esdiyman bir 15 yil oldin talabalik paytda borganman shunday konsertga. Futbolga bormaganman o'shanda. Gala konsert bo'lgan. Rasi esimda qolganim uchun men sizlarga hozir aytib beraman bu narsani. Boshlovchi chiqib kelganda o'sha paytda biz o'tiramiz stadionda. Stadion to'la odam chiqib turib O'zbekiston xalq artisti Sherali Jo'rayev dedi. Ustoz chiqib keldilar endi. Shunaqa bir hali afsonaviy qo'shiqlarni ijro etdilar. 7 dan 70 gacha biladi-da buni. Birinchi muhabbatim. Ay erkaklar, esingizdami? Ha? Gap yo'q ashular lekin. Mana shu hozirgi konsertlarda o'zimizni xonandalar konsert berayotganda muxlislar bilan birga shu mikrofonlarni uzatib qo'shiqlar aytishyapti. Shunaqa chiroyli ko'rinyapti bu ustozdan merosda. O'sha stadionda 15 yil oldin ko'rganman men. Birga aytamiz demaganlar. Naqorat kelganda men seni esga oldim. Shundoq qildilar, bo'ldi. Butun stadion. Eslab xayolga cho'mdim. Ha. Birinchi muhabbatim. Hamma shunaqa chiroyli ko'ringan. Ketidan Anvar Sanayev ham stadionlarni to'ldirib yurardi o'shanda. E'lon qilishdi. Men dedi chindan kam emasman degandek qilib mikrofonni olib stadionni nariyo tomoniga yugurib ketdilar. Bu yerda muzikani qo'yib yuborishdi. Ton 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 bordiladi. Muhabbat. Men seni jonimdan sevgandim. Ichlarida endi aytdilar shakllidi, hozir men yoribaraman, shunda mikrofonni uzataman, bo'ldi dedilar. Muhabbat deb shunday qiluvdilar nariyo tomondagilar ham. Birinchi muhabbatim. Qasho tursilar. Talabalik paytda hozir eslayman, talabalik paytda baribir hammada shu qiziq qiziq voqealar bo'ladi. Bir kuni uchta kursdoshimda og'aynim uyda o'tiribmiz. Hammani qonni och. Xaladiningni ochsa hech narsa yo'q. Endi bizda o'zbeklarda qo'ni qo'shnichilik degan narsa bor, shu narsa yo'qolmagan. Bir kosa osh chiqib qoldi og'aynimnikiga. O'rtaga qo'ydik dastaxonga edi. Uchchalamiz baravar haligi kosadagi oshni yeymiz desa, qonimiz to'ymaydi. Bir-birimizga olgin desa, uchchalamizni ham qonimiz och. Keyin u uy egasi sal aqlliroq bola edi. Og'aylar dedi, menda bitta fikr bor. Kelinglar hozir hammamiz uxlaymiz. Tush ko'ramiz. Tushimizda agar kim uzoqqa boradigan bo'lsa, shu oshni yeydi dedi. Xo'p dedik. Uchchalamiz uxladik. Uyg'andik. Menga savol bo'ldi. Dilshod, sen qayerga bording? Men aytdim tushimda shuna chiqsam ko'chada ot turgan ekan. Otni mindimda choptirib ketdim, ikkita qirdan o'tib.
ketib qoldim desam, "Ha, uzoqqa ketibsan" dedi o'rtog'im. "Sanchi" dedi ikkinchisiga. "Men ko'chaga chiqib o'tdim, Matiz turgan ekan. Polni bak o'tirdim" dedi. Dilshotni avgon qutirib, ikkita qirdan o'tib, perevaldan o'tib, vodiy tomonga o'tib ketdim. "Ha, san shu uzoqqa ketibsan" dedi. "O'zingcha" dedim. "Men ham chiqdim ko'chaga. Bunda qarasam, kimdir otni minib ketibdi, kimdir Matiz haydab ketibdi. Qayerga ham boraman" dedim-da, o'rnimdan turib oshib qo'ya qoldim deydi. Lekin mana shu osh deganda hozir bizda ja hozir rivojlanib ketdi. Kuniga ikkitalab, uchtalab oshlar, bir xillariga bora olamiz, bir xillariga bora olmaymiz. O'tda ham bir qiziq-qiziq voqealar bo'ladi-da. Bir kun oshda o'tirsam, yonimda ikkita armiyada birga xizmat qilgan og'ayni, hali bir 20 yillardanmikin ko'rishib qolishibdi. O'tirib, chaqchaqlashib o'turishibdi, osh keldi. Hali og'ayni aytdiki, "Men dedi, ikkinchi oshdan kelyapman, o'rtoq" dedi. "Sen bemalol olvergin, men senga olishib turaman" dedi. "Yo, o'rtoq, meni ham oziq shum yo'q" dedi. "Nimaga?" dedi. "Shu lavom ikkita cheti bichilgan edi. O'shanga sal shu kattaroq qoshiqni og'zimga tiqsam, lavom yorilib, menga azob beryapti. Shunga mana o'rtoq shu oshlarga mana bunaqa kichkina qoshiq oyiraman" deb qoshiq chiqardi cho'nchagidan. "Shunaqami, mayli, Xudo shifo bersin. Bo'pti, ola qol" dedi. "Hali bitta katta qoshiqda shunda og'ziga susa, ana kichkina qoshiqda yetib turyapti-da." Uchta qoshiq oshiguncha oshni mazasini qochirib qo'ydi ana kichkina qoshiqli. Yeb bo'lgandan keyin o'rtoq gap bo'lishi mumkin emas. "Yaxshi ham, lavim bichilgan ekan" dedi. "Agar lavin butun bo'lganda cho'nchingga kapkir soyur ekansan" deydi. Kassetdan oldin internetda o'tirdim. Endi sizlarni ko'ninglarni olish kerak. Har xil yo'ldan bu yo'ldan baqir chaqir zo'rdan bo'lsin deydiganlar bo'ladi. Shularni ko'ninglarni olish kerak dedim-da, qanaqa nimalar qilay desam, menga ko'p narsa yozishdiki, oldingi yilgi konsertimizda haligi tunnel voqeasi ko'pchiligi yoqqan ekan. Vodiyli akamiz bilan. "Mashina qiling, ikkisini qiling" deyishdi menga. Men o'ylayapman endi, qanaqa tunnel, bu tunnel bo'ldi endi, qanaqa qilaman? Mashinada sekin o'ylab kelib, xalqlar do'stligidan yana tunneldan shunda chiqib qolsam, aroqa hech o'kamiz turibdi, shunda chetga oldilar-da, "Ye, Dilshod, bormisan o'kam, tuzimsan, voy, disk ko'rdim, anu tunnelni aytib beribsan, zo'r ketibdi lekin, menga qaragin, tunnelni ikkisi bor, men senga aytib beraman" dedilar. Endi hozir gashtinglar bilan biz yaxshimiz-da, anekdotlar aytib berishyapti hozir bizga. Nima bo'ldi aka, qanaqa voqea desam, ana vodiyli akani ko'rib qoldim, sherigim bilan turuvdim, chiqib keldim, mashinasi esimda qoluvdi. Sherigimga aytdimki, "Hozir qarab tur, mana bu odam judayam gap qilsa odam, ikkalamiz ham nasrinamiz ham ko'tarib ketadi, qaragin" dedim. To'xtatdim-da, o'zimni tanimaganga olmasdan shuna borib, "O'rtoq haydovchi, bu nima? Soatiga 100 kelyapsizmi?" desam, "Yo, yo, komandir, bo'lishi mumkin emas. Mana, guvohim bor yonimda. Soatiga 100 kelyapsiz, to'g'rimi?" "Ha, to'g'ri." "Qanaqa qilib komandir, o'zi uydan chiqqaniga 15 bo'ldi" dedim ishda. "Men gaycha akalarimiz ham bekor eslaganim yo'q, chunki hozir mana Muzaffar akam bitta narsani aytdilar, tashakkur o'qidik hammaga. Bu insoniylikdan dalolat. Bizani mana shu sizlarga olib chiqadigan mehnatimizni orqasida ancha-muncha insonlar turibdi. Lekin bularga qo'shimcha hozir aytadigan tashakkurlarimiz paxta emas. So'zlarimdan tinglab o'zingizlar anglaysizlar. Mana hozir hammamiz konsertda o'tiribmiz. Kimdir uyida yosh-yosh bolalarini tashlab kelgan yoki bo'lmasam uyi o'zini yolg'iz qoldirib kelgan, lekin ko'yni xotirjam o'tiribdi. Bu nimadan? Tinchlikdan dalolat. Mana shu tinchligimizga asos solib turgan barcha rahbarlarimiz hamda xalqi uchun kerak bo'lsa jonini fido qilayotgan vatanimiz chegarasida xizmat qilayotgan barcha harbiylarimizga tashakkur demoqchiman. Chiroyli konsert, issu joy, shinam saroy, maza qilib o'tiribmiz. Lekin bizga shu yerda issiqqina joylarda maza qilib o'tirishimiz uchun ko'chada sovuqda turgan ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari bor. Mana bu insonlarga tashakkur etish kerak. Shoshib pishib kelamiz, stoyankalarda joy qolmagandan keyin bemalol ko'chani chetiga mashinalarni qo'yib ketamiz. Assalomu alaykum, opajonim, rahmat kattakon, umringiz uzoq bo'lsin. Mashinamiz ko'chani chetida turgan bo'lsa ham hech kim unga tegayotgani yo'q, ochib ham ketayotgani yo'q. PPS xodimlari shu yerda xizmat qilishyapti. Mana bu insonlarga tashakkur etishimiz kerak. Eng kerakligi, konsertga kelayotgan paytimiz hamma ishdan qaytayotgan payt bo'ladi. Tirband, probka, lekin qayerdandir YPX xodimlari o'sha eslagan gaychi akalarimiz kelib, yo'llarimizni ochib bizga shu konsertga o'z vaqtida yetib kelishimizga sharoitlar yaratib berishyapti. Mana shu insonlarga samimiy qarsagiylarni chalib qo'ysanglar arziydi menimcha.